mana shu yaqindagina fermerlarga qasam ichishi hammaga qanchalik kulgili va erishtirilgan bo'lsa, qanchalik mantiqsiz bo'lsa, bu hammaga xuddi shunday tuyuldi. Endi bunaqa chaqiriq bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Chaqiriq bilan ertangi o'sha militsiya xodimlarini yanada ko'proq pul ishlashiga yo'l ochiladi birinchidan. Mana shunday chaqiriq bor, har kuni qaranglar, yuguringlar, ertaga istagan odamlarni aynan shu masala bilan ular ushlaydi, qo'yvorsak uncha pul olamiz. Eskidan kelayotgan hamma narsa yana davom etadi. Shu darajaga yetib boribdiki, chaqiriqlar qilishyapti, deb o'ylamayman. Qaysidir o'sha yerda o'tirgan odam o'zicha bir haligi inisiativa ko'rsatgisi kelgan va mana shu narsa paydo bo'lgan. Har kuni kimdir nimadir ish qilish kerak, bu hisobot berilish kerak ish qilayotgani haqida kimdir o'zini ko'rsatgan xolos. Va ko'lami qay darajada bo'lsa qat'iy nazar, chaqiriq bilan hech narsaga erishib bo'lmasligi bu aniq narsa. Mani qizim advokat sifatida bir 4 marta o'sha chet elga ketgan qizlarni ishini olib bordi. Hammasini o'sha yo'qchilik majbur qilgan. Orasida aldanganlar ham bor, juda kam. Aynan ijtimoiy himoyani kuchaytirish kerak. Qaysi davlatdagi ijtimoiy himoya sust bo'lsa, yo'q darajada bo'lsa, xo'ja ko'rsinga bo'lsa, mana shunaqa narsalar ko'payaveradi. Agar ijtimoiy himoya haqiqiy bo'lsa, albatta choy chaqa yoki bir sadaqada 100 mingni oyiga ajratib bu ijtimoiy himoya emas. Ijtimoiy himoyani bir qamrovini kattaytirish kerak bo'ladi. Ana o'shandagina ayollarni bu yo'ldan asro oladi. Boshqa yo'l topolmagan ayol juda ko'p. O'sha ilojsizlik hamma narsaga yo'naltirdi bizni ayollarimizni. Bir ko'proq sharoit berish, ko'proq imkoniyat berish. Ularga faqatgina internetga chiqib ketgan bir voqealar yuzasidan yugurib borib Xotin-qizlar qo'mitasida darrov unga yordam berib, ko'mak berib, bir tadbirkorlikni yo'lga qo'yib berish emas. Har bitta ayolga, har bitta mana shunday muhtoj qolgan ayollarga yo'l izlayotgan, qanday qilib yashasam, yaxshi yashasam deb o'ylayotgan har bitta ayolga mana shunday ko'mak berish kerak. Va ijtimoiy himoya. Ijtimoiy himoya bo'lmas ekan, u 100 marta chaqiriq qiladimi, 500 marta chaqiriq, ertaga butun O'zbekistonning erkaklarini bitta maydonga yig'ib qasam ichirsa ham bormayman o'sha yerga deb ular tugamaydi.